Rahmiddin! Aka, chaqiryapti sani. San so'ramaygina o'lgur. Tiling kesiladimi siz desang? Og'zingga noskim tiqaman hozir, bari yuvmayapsan. Erta indin kelin kelsa, uyalib qoladi bir tinlik bo'lib. O'g'li to'ygacha bir oy bor-ku ona. Ish qilib o'rganib qolmaginda. Ey, sen ham bilib bilib ishing qilaver, qayni. Assalomu alaykum. Rahmaga bor. Qaray, sen chaqiryaptilar. O'chir ovozingni. Ko'chada bir tinlik obro'yi bormi yo'qmi? Shuni ham yo'q qilding. Basharasini buzamanda shuni tuzda. O'chir ho'kiz. Aka, ko'chada bir oy kichkinalanyapsiz atadi-ku. Ko'chada sher, uyda qo'yma deymanda. Ko'p yashang, baxtli bo'ling. O'zingcha sen ham uylanyapsan-da. Aytdim-a, to'ydan keyin parad qilasan deb. Aka, bozor ketyapman, pul ber. Ay, tilingga tikon chiqqan siz deb aytdim-ku. Aka, pul ber. Ring. Menga qarang, singli sizni sansiraydimi? Buyuklar o'zi sizlanmaydi. Alisher Navoiy 1441-yilda tug'ilgan deyiladi. Tug'ilganlar deyilmaydi-ku. Amma, menga ovqat suz ber. Menga ham suz ber. Ey, sansirama mani. O'zingga hurmat so'ravaman. Suz ber. Qaytar dunyo.